Hello, what's up everybody? Do'stlar, ko'pchilik so'rashadi, Safar bilan IELTS nima farqi bor, qaysi birini topshiradi deyishadi. Bugun shu savolga ozginagina javob berib o'tmoqchiman. Buning uchun menga bitta Safar bo'yicha reading testi va IELTS bo'yicha bitta reading test kerak bo'ladi va bu ikkalasi masalaga solishtirib beraman. Birinchi bo'lib Safar bilan boshlaymiz. Hozir meni oldimda bitta namuna test bor. Bu namuna testni men Ta'lim vazirligiga bog'liq bo'lgan bitta veb-saytdan namuna sifatida download qilib oldim. Savollarni bitta-bitta ko'rib chiqamiz sizlar bilan. First of all, let's go on, okay? Paper 2 reading ko'rib turganingizdek 5 ta qismga bo'linar ekan va bu 5 ta qismda umumiy 35 ta savol berilgan, 1 soat vaqt ajratilgan. Ana endi bu qismlarni sizlar bilan bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Part 1. Part 1 ko'rib turganingizdek bizga bitta tekst berilyapti. Ichida gaplar bor, ya'ni bo'sh joylar bor. Biz bu bo'sh joylarni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Bu bo'sh joylarni to'ldirishimiz uchun tekstni yaxshilab o'qing va tekstni ichidan so'zlarni topishimiz kerak bo'lar ekan. Bu oson, javob darajada qiyin emas. Endi ikkinchi qismga o'tamiz. Part 2. Part 2 da gaplar berilgan. Bu gaplarni pastida mini tekstchalar berilgan. Ya'ni ham to'g'riroq bularni biz advertisement deb olsak bo'ladi. Ya'ni reklamalar berilgan. Bu reklamalar bilan biz match qilishimiz kerak bo'lar ekan. Bu part 2 va part 1 qismlari javob darajada qiyin emas. Ya'ni pre-intermediate darajasidagi o'quvchi yaxshilab o'qish orqali bemalol bu savollarga javob berishi mumkin. Ana endi biz qiyinroq bo'lgan part 3 qismiga o'tamiz. Part 3 qismi IELTS dan olingan, ya'ni bu yerda bitta tekst berilgan, ko'rib turibsizlar mana The Ultimate Green Home degan. Bu tekstni o'qiysizlar va bu tekstni ichida har xil paragraflar bor, paragraflarga ajratib chiqilgan. Bu paragraflar bilan bu yoqdagi headinglarni, ya'ni sarlavhalarni match qilishinglar kerak. IELTS da ham shunga o'xshash savol turi bor. Endi IELTS dan farqli ravishda bu tekstimiz uchun faqatgina mana shu matching heading savoli berilgan. Boshqa turdagi savol berilmagan. Bu yaxshi narsa. IELTS da bilasizlar, hozir ozginadan keyin ko'ramiz uni ham. Matching heading berilgan bo'ladi. Undan keyin yana boshqa savol turlari ham berilgan bo'ladi. Ana endi part 4 ga o'tamiz. Part 4 da ham yana tekst berilyapti. Bu tekstimiz ham IELTS uровенida, ya'ni IELTS darajasidagi qiyinroq hisoblanadi va bu tekstimiz uchun ikki xil savol turi bor. Birinchisi 21 dan 24 gacha qarasak, bu yerda multiple choice va ikkinchi qismiga qaraydigan bo'lsa, endi bu true false not given. IELTS da biz true false not given deb yozishimiz kerak, lekin bu joyda buni ABC deb har 3 ta variantga bo'lib qo'yishgan. Biz ABC variantlardan bittasini tanlasak bo'ldi. Ana endi oxirgi part 5 ga o'tamiz. Part 5 ham bu yerda IELTS darajasiga yaqinroq bo'lgan, qiyinroq bo'lgan tekst. Va bu tekstimiz uchun ikki turdagi savol turi bor. Gap filling, ya'ni tekstdan so'zlarni olib turib to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi turi bo'lsa bu multiple choice, ya'ni ABCD variantlardan bittasini tanlaymiz. Shu bilan bizani Safardagi readingimiz tugadi. Umumiylashtiradigan bo'lsak, 5 ta qism bor. Bu 5 ta qismda har xil darajadagi tekstlar bor va bular uchun 35 ta savol berilgan. Bu 35 ta savolga javob berishimiz uchun 1 soat vaqt ajratiladi. Endi sizlar bilan kelinglar, IELTSni ko'rib chiqamiz. Bu IELTS readingini ko'rib chiqishimiz uchun men Cambridgedan bitta test oldim. Cambridge 10 test 1. Birinchi tekstimiz berilgan. Bu tekstimiz bo'yicha bizga 13 ta savol berilyapti. Birinchidan 5-gacha true false not given, keyin 6 dan 8 gacha answer the question, bitta so'z bilan javob berishimiz kerak. Keyin yana bu yerda savollarga, ya'ni bo'sh joylar bor. Bu bo'sh joylarga biz so'zlarni topib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Shu bilan passage 1imiz tugadi. Keyin passage 2, ya'ni ikkinchi tekstimiz bor. İlk savollar bu yerda matching heading, ya'ni boya Safarda ham ko'rdik. Paragraflarni, headinglarni, ya'ni sarlavhalarni topishimiz kerak edi. Bu yerda ham shunga o'xshagan savollar bor. Endi Safarda faqatgina bitta tekst uchun bitta savol turi bor edi boshida, lekin bu yerda unaqa emas. Yana dal davom etyapti va 22 dan 26gacha, ya'ni shu tekstimiz bo'yicha true false not given savollari berilyapti. Undan keyin 3-chi tekst berilyapti. 3-chi tekst boshqalarga qaraganda qiyinroq bo'ladi va uni savollari quyidagicha. Multiple choice, readingdagi multiple choice savollari mani evaluationim eng qiyin savol turlari hisoblanadi, chunki bu yerda tekstni juda yaxshilab o'qish kerak. Keyingi savol turimiz bo'lsa, gaplarni ikkinchi yarmini bu yerda topishimiz kerak, match qilishimiz kerak va yes no not given ekan, xuddi true false not givenga o'xshaydi. Endi umumiy qilib oladigan bo'lsak, IELTS readingda 3 ta tekst berilgan bo'ladi. Bu 3 ta tekstimiz bo'yicha har xil savollar bor, har xil turdagi savollar bo'ladi. Har bittasiga 13 tadan faqat bitta passage 3-chi tekstimizga bo'lsa 14 ta savol, umumiy 40 ta savol berilgan bo'ladi va bizga 1 soat vaqt berilgan bo'ladi.
vaqti bo'yicha teng, ya'ni 0 bilan bir xil vaqt. Savollar soni bo'yicha IELTSda ko'proq 40 ta ekan. Endi savollarni darajasi bo'yicha ham qaraydigan bo'lsak, IELTS ancha-muncha qiyinroq. Endi 3-8 berilgan IELTSda A0da bo'lsa 5 ta qismga bo'lingan edi va oxirgi 3 tasi IELTS uровeniga yaqinroq. Lekin men yaxshilab bundan e'tibor bersam, IELTS tekstlaridagi uzun emas, sal qisqaroq ekan. Shu jihatdan tekstlari ham osonroq deb olsak bo'ladi Safer'nikini. Shuning uchun agarda sizlar man Safer osonroq ekan, yengilroq ekan, shuning uchun Safer topshiraman deyishinglar mumkin. Lekin Safer ham o'ziga yarasha bir minus taraflari bor. Bular faqatgina Oliy ta'lim vazirligiga bog'liq bo'lgan universitetlargina qabul qiladi. Lekin chet elga topshirmoqchi bo'lsanglar yoki hattoki o'zimizdagi Yevropa universitetlari, misol uchun Westminster olsak yoki Singapurskini olsak, adashmasam ular Saferni qabul qilishmaydi. Shu muammosi bor. Ya'ni Saferni qabul qiladigan ta'lim muassasalarining soni juda cheklangan. Lekin IELTS bo'yicha bo'lsa, hamma joyga o'tadi. Yevropaga, Amerikaga даже topshirmoqchi bo'lsanglar, Amerikaga ham IELTS o'tadi. So, shuning uchun qaror sizlardan, sizlar nima qilmoqchisizlar, shunga qarab turib tayyorgarlik qilishinglar kerak bo'ladi. Agarda maqsad o'zimizni oliy ta'lim universitetlariga, muassasalariga topshirish bo'lsa, unda o'zinglarni qiynamasdan Saferga tayyorlanishinglar kerak. Lekin yo'q, men chet elga ketaman yoki Westminsterga o'xshagan joylarda o'qiyman desanglar, unaqada IELTSga tayyorlanishinglar kerak bo'ladi. Lekin ikkala holatda ham bilib olinglar, ingliz tili bazasi juda yaxshi bo'lishi kerak. Ya'ni kamida intermediate darajasidan boshlab turib tayyorlansanglar, o'shanda sizlar Saferdan ham, IELTSdan ham yaxshiroq natija olishinglar kerak. IELTS uchun o'zi aslida men intermediate ham tavsiya qilmayman. Ya'ni upper intermediate yaxshilab tugatgan o'quvchilarnigina men o'zim IELTSdan tayyorlantiraman. Agarda sizlarda yana qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol kommentlarda yozinglar. Men qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. IELTSga tayyorlanayotgan bo'lsanglar, meni onlayn kursim bor, bilasizlar. Bemalol yozilib, men bilan birgalikda IELTSga tayyorgarlik ko'rsanglar bo'ladi. Va hozirgi kunda shu kunlarda yana shu Safer, ya'ni multi level milliy sertifikat sinoviga tayyorgarlik kursini ham ochishni mo'ljallayapman. Sababi ko'p talab tushyapti. Shu bo'yicha ham kurs qiling, tayinlanaylik siz bilan birga deb. Balki yaqin kunlarda shu kursni yo'lga qo'yadigan bo'lsak, sizlarga e'lon qilamiz. So, see you, take care. Kuninglar xayrli o'tsin.